Komfortlarda hammomlar uchun pechlar ham yasaladi. Bu katta filtrimiz, isitish qozonlari, котёл lar issiqxona uchun, bu ham issiqxona uchun. Har xil kilovatlar bor. 12 kilovatdan 1,2 megavatgacha, 1 sotixdan 1 gektargacha issiqxonalarga котёл lar tayyorlab beryapmiz. Eshiklari suvli, juda ham sifatli bo'ladi. И xonadonlar uchun ham котёл lar mavjud. Yasalish jarayonlar. Eng so'nggi rusumdagi Kempes svarka apparatida svarka bo'ladi, juda ham sifatli chiqadi. Oltita bosqichdan o'tadi. Shu yerda o'zida испытание dan o'tib, tekshiruvdan o'tib, egalariga taqdim qilinadi. Bu ham filtrimiz. Газовый котел. Bu ham 200 kvadrat xonadonlar uchun котел taxlanyapti. 250 kvadrat, har xil kvadrat metrlarga котел lar mavjud. Bemalol murojaat qilsangiz, yetkazib beramiz.